Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Poolmaker. Bugungi videoda Terra Classic tokeni haqida gaplashamiz. Oxirgi 10-15 kun ichida yaxshigina o'sish ko'rsatdi. Albatta, o'sish sabablarini ko'rib chiqamiz va kelajagi haqida. Hozirda sizda tokenlar bor bo'lsa, nima qilish kerak? Hozirda sotish kerakmi yoki kutish kerakmi? Bu haqida gaplashamiz. Kim kanalda yangi bo'lsa, obuna bo'lib qo'yishni maslahat beraman. Terra Classic'ni tarixini bilmaganlar mana shu videolarni orasida video bor. Terra Classic haqida ko'rib, ozgina tushunchaga ega bo'lishingiz mumkin. Biz esa hozir to'g'ridan-to'g'ri mavzuga o'tamiz. Terra Classic tokeni oxirgi 15 kun ichida yaxshigina o'sish ko'rsatdi. Qariyb 400% ga o'sish ko'rsatdi, ya'ni 4x berdi. Bu yerda o'lchagichni olib, mana shu joydan o'lchaydigan bo'lsak, ko'rib turganlaringizdek, 400% bizga foyda berdi. Agarda kim eng tagida sotib olishga ulgurgan bo'lsa, tabriklayman. Hammani yaxshigina foydaga chiqishdi. Aytgancha kommentariyada yozib qo'yinglar, mana shu joyda sotib olganlar, ya'ni kim qanchadan sotib olgan, to'g'riroq, kim qancha narxdan sotib olgan, kim qancha foydada. Men uchun juda ham qiziq bo'lgan bo'lardi. Eslatib o'taman, menda bu token yo'q va sotib olishga harakat qilmayapman. Demak, sabablarga keladigan bo'lsak, ikkita sababi bor. Bittasi bu yoqish mexanizmini yaqinda ishga tushishi, ikkinchisi esa tarmoqda yana faollik oshgani, ya'ni validatorlar ishlashni boshlagani. Kelinglar, birinchisidan boshlaymiz, bu tarmoq haqida. Esinglarda bo'lsa, Terra top 10 talikka kirgan edi, eng katta kriptovalyutalardan bittasi bo'lgan edi. To'g'riroq, altcoinlardan bittasi bo'lgandi. O'zini Terra nomli blokcheyni bor. Luna esa mana shu blokcheyni tokeni edi. Terra blokcheyni skam bo'lganidan keyin tashlab qo'yildi va hech kim e'tibor qaratmadi. Hozirda esa mana shu blokcheynda sekin-asta faollik boshlandi va validatorlar ishlashni boshladi. Validator so'zini bilmaydiganlar, demak, tushuntirib o'taman. Qisqachasi, mana shu tarmoqni, Terra tarmog'ini ish bilan ta'minlaydigan, ya'ni ishlashini ta'minlaydigan odamlar. Bular 100 ta odam bo'lishi mumkin, 30 ta odam bo'lishi mumkin, ya'ni haqiqiy qurilmalar orqali, kompyuterlar, ASIClar orqali tarmoqni ishlashini ta'minlaydi. Albatta, ularga bundan foyda bor. Ular boshqa odamlar uchun stake it qilish imkoniyatini yaratishadi. Validatorlar haqida boshqa bir videoda batafsil tushuntirib beraman. Hozir esa mavzudan chetlashmaylik. Bu haqida Telegram kanalimizda men post qilganman. Demak, Terra Classic tokenini o'sish sabablarini juda ham qisqacha, lekin tushungan odam tushunib oladi bu yerda va keyingi videosi shu haqida ekanligini ham yozib qoldirganman. Va opisaniyada silka bor, albatta o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Bu yerda har doim foydali postlar bo'ladi. Agarda Telegram kanalga obuna bo'lsangiz, sizda har doim kriptovalyuta yutib olish imkoniyati bo'ladi. Mana shunaqangi postlar bo'ladi. Poolmaker logotipi asosida shu postdagida kim birinchi bo'lib MetaMask adresini qoldirsa, 10 ta USDT oladi. Juda ham oddiy. Mana shu post chiqqanida eng birinchi bo'lib kommentariyada, demak, o'zingizni MetaMask adresingizni qoldirishingiz kerak bo'ladi. Kim birinchi bo'lib qoldirsa, o'sha odam 10 ta USDT ni oladi. Albatta, bu yerda boshqa bir tokenlar ham bo'lishi mumkin, lekin asosan USDT bo'ladi. Birinchi sabab tushunarli deb o'ylayman, bu validatorlarni ishlagani va staking qilish imkoniyati. Ikkinchi sabab esa bu yerda hamma yangiliklarni o'qigan bo'lsa kerak, na 12 sentября планируется запуск механизм сжигания в размере 1,2% от общей суммы всех транзакций. Ya'ni pul aylanmalaridan 1-2% har doim ushlab qolinadi va yoqishga jo'natiladi. Bu albatta juda ham foydali Terra Classic tokenini o'sishi uchun, lekin bir narsani tushunish kerak bu yerda. Bu yerga sentralizovani birjalar kirmaydi. Ya'ni Binance, Bybit, Mexiga o'xshagan birjalar bular kirmaydi. Bu yerda faqatgina hozircha aytgancha Mexi qo'llab-quvvatlashga harakat qilyapti. Keyinchalik bu birjalar ham qo'shilishi mumkin. Yangiliklarni kuzatib boringlar. Telegram kanalda har doim men bu haqida xabar beraman. Bu yerda hozircha nazarda tutilayotgani faqatgina tarmoqdagi pul aylanmasi. Ya'ni mana shu Terrani, bir daqiqa, Terrani mana shu yerda ko'rishingiz mumkin. Qancha pul aylanayotgani Binance da, KuCoin da, Gate da, Kraken da. Mana shu joyda hammasi yozilgan, qancha pul aylanyapti. Mana shu pul aylanmasi hozircha mana shu foizga kirmaydi. Ya'ni 1-2% birjalardan ushlab qolinmaydi. Agarda birjalardan ushlab qolinganda edi, bu juda ham katta plus bo'lgan bo'lardi. Hozircha faqatgina tarmoqning o'zida, ya'ni tokenlarni DEX'larda, ya'ni decentralizovani
birjalarda sotib olsangiz, sotsangiz, kimgadir jo'natsangiz, mana shu protsent, ya'ni mana shu foiz 1-2% ushlab qolinadi va yoqiladi. Albatta, bu juda ham kamlik qiladi, chunki bu yerda maksimal supply'ni ahvolini o'zingiz juda ham yaxshi bilasiz, juda ham ko'p. Endi esa ikkita savolga javob berishga harakat qilaman do'stlar. Albatta, o'zimni nuqtai nazarimdan kelib chiqqan holda buni maslahat sifatida qabul qilmanglar. Birinchisi, agarda sizda tokenlar bor bo'lsa va siz foydada bo'lsangiz, hozir sotishingiz kerakmi yoki saqlashingiz kerakmi? Ikkinchisi, agarda bu tokenlar sizda yo'q bo'lsa va sotib olishni xohlasangiz, hozirda sotib olish kerakmi yoki kutish kerakmi? Birinchi savolga javob beraman. Agarda tasavvur qilamiz, menda tokenlar bor va yaxshigina foydadaman. Men nima qilgan bo'lardim? Men bu yerda yarmini sotgan bo'lardim, yarmini saqlagan bo'lardim. Chunki hozirda ayiq bozori, keyinchalik buqa bozorida bu token ham baribir ko'tariladi, butun bozorga qo'shilib. Tasavvur qiling, Bitcoin 50 ming yoki 60 mingga yana ko'tarildi. Butun bozor ko'tariladi va mana shu token ham ko'tariladi. O'sha paytda sotishingiz mumkin bo'ladi. Hozir esa yarmini sotishni tavsiya qilaman, agarda yaxshigina foydada bo'lsangiz. Agar foydada bo'lmasangiz, 0 yoki 0 da u yoq bu yoqda bo'ladigan bo'lsangiz, ushlab turishingiz mumkin. Pulingiz zarur bo'lmasa, keyingi buqa bozorini kutishingiz mumkin. Keyingi buqa bozorida bundan ham yuqoriroqda sotishingiz mumkin. Balki 1000%, balki 2000% tepada sotarsiz. Undan tashqari bu loyihani o'sishi mana shu faollikni davomiyligiga ham bog'liq. Davomiy proyekt faol bo'lib qolsa va qayerdandir qandaydir qo'llab-quvvatlash kelsa, albatta o'z-o'zidan bu token yaxshigina o'sish beradi. Ikkinchi savolga esa javobni shunday bergan bo'lardim. Sizda tokenlar bo'lmasa, sotib olish kerakmi? Menda tokenlar yo'q do'stlar, shaxsan o'zimda va sotib olishga harakat qilmayapman. Agarda juda ham sotib olishni xohlasangiz, demak, bu yerda ko'rib turganlaringizdek korreksiya bo'lyapti. Oldingi haydan sizning o'rningizda bo'lganimda men korreksiyani kutgan bo'ladim mana shu joygacha. Mana shu o'rtalikda sotib olishingiz mumkin. Hozir ozgina kutishingiz mumkin va mana shu o'rtalikda agarda juda ham xohlasangiz, juda ham kam mablag'ga sotib olishingiz mumkin. Ko'p pul kiritishni umuman maslahat bermayman do'stlar. Nima bo'lgan taqdirda ham xuddi shitcoinga o'xshab qolgan proyekt. Shuning uchun juda ham sotib olishni xohlasangiz, pastki chiziqni, mana shu darajani kutinglar. Nima bo'lgan taqdirda ham oldimizni bilmaymiz, kelajakni bilmaymiz. Har narsa bo'lishi mumkin. Balki har tarafdan qo'llab-quvvatlash kelar bu loyihaga va juda ham katta foyda berar. Men esa afsuslanmayman sotib olmaganim uchun yoki hozirda sotib olishni xohlamayman. Menga qiziq emas. Ko'pchilik do'stlar mana shu joyda qo'ldan ketgan imkoniyat sindromidan qiynaladi. Mana shu joyda agar kimda kim sotgan bo'lsa, mana shu tepada yoki qayerlardadir sotgan bo'lsa, hozirda o'zi juda ham yaxshi tushunyapti. Bu narsalar oldin menda ham bo'lgan. Qo'ldan ketgan foyda sindromi bilan qiynalmanglar do'stlar. Bu juda ham yomon narsa. Bu sizni xato qilishga zastavit qiladi. Kim videoni haligacha tomosha qilayotgan bo'lsa, hammangizga rahmat aytaman. Har bitta like, har bitta kommentariya uchun o'zimni chin ko'ngildan minnatdorchiligimni bildiraman. Bu men uchun juda ham katta motivatsiya beradi. Endi esa video yakunida sizlarga spekulyat portfelini ko'rsatmoqchiman. Kim mavzuda bo'lmasa, men 600 dollarga portfel tuzganman va har doim ko'rsatib boraman. Telegram kanalda ham chop qilib boraman. Bu yerda ko'rishimiz mumkin, hozirgi vaqtda bu portfel bilan nima bo'lyapti. Bu portfelga ADA, Solana, Atom, NIR, Illuvium, DAIDEX, Coin98 kiradi. Kelinglar buni CoinMarketCap'dan ko'ramiz. Bu yerda portfolio bo'limi bor. Portfolio bo'limiga kirsak, bizga juda ham aniq, tiniq ravishda statistikani ko'rsatib beradi. Bu yerdan juda ham qulay. Ko'pchilik tushunmaydi. CoinMarketCap'dan sotib olish mumkinmi, sotish mumkinmi deb o'ylashadi. Bu yerda faqatgina siz o'z xaridlaringizni yozib qo'yishingiz mumkin. Bu platforma esa sizga statistikani chiqarib beradi. Ko'rib turibsiz, Coin98 dan 20 dollarlik zarardamiz, 13%. Solanadan 16% zarardamiz, 24 dollar. DAIDEX'dan 26% do'stlar, DAIDEX sotib olishga to'g'ri keladi. O'rta, demak, xarid narxini pastroqqa tushirishga to'g'ri keladi. Ko'ramiz, agarda bu yerga yana pul kiritadigan bo'lsam, albatta sizni bundan xabaringiz bo'ladi. Cosmos juda ham yaxshi o'zini ushlab turibdi, 3% foydada. Kechirasizlar, zararda. Foyda ko'rishni juda ham xohlardim, hozir esa zarardamiz. NIR protokol esa 6% zararda, ADA esa Cardano ya'ni 17% zararda, 22% zararda bu Illuvium do'stlar. Illuvium bu demak kelajak tokeni, kelajakda foyda beradi. Nimaga? Chunki hali biz blockchain o'yinlarining trendini ko'rmadik. Shunaqangi zo'r bir porlab chiqqan bir o'yinni ko'rmadik. Mana shu o'yinlar kelajakda
oldi qatorlarda bo'ladi deb o'ylayman. Shuning uchun sotib olganman. Bu portfeldagi har qanday kriptovalyuta kelajakda uzoq muddatli investitsiyaga aylanishi mumkin. Albatta, buni hammasini sizlarga ko'rsatib boraman. Sizlarga aniq tiniq ko'rsatish uchun mana shu joyda chizib qo'yganman. Birinchi xarit tepada bo'lgan, ikkinchi xarit mana shu sariq chiziq, uchinchi xarit mana shu sariq chiziq. Uchinchi sariq chiziq eng tagidagi, ya'ni Coin 98 kriptovalyutasi, o'rta xarit narximi esa mana shu yashil chiziq. Hozirda shuning uchun zarardaman. Agarda mana shu pastroqqa tushsa, yanada sotib oladigan bo'lsak, mana shu yashil chiziq yana pastroqqa tushadi. Ya'ni meni o'rta xarit narxim. Mana shunday qilib siz o'z xaritlaringizni sekin-asta pastga tushirib borasiz. Shuning uchun har doim hisobingizda cash saqlang. Buni men har doim sizlarga takrorlayman. Do'stlar, video siz uchun foydali va qiziqarli bo'ldi deb o'ylayman. Savollaringizni kommentariyada qoldiringlar. Agarda hamma savollarga javob berib ulgurmagan bo'lsam, eng aktual savollarga javob berdim deb o'ylayman. Videoni esa sekin-asta yakunlayman do'stlar. Obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar. Albatta, hammaga katta foyda, katta prebal do'stlar.